Shuncha vahima qilib tashlaganingizga yarasha arziydimi akkaunt? Albatta. Hop. 90 kolleksiya ekanmi? Boshqacha, boshqacha. Ancha bo'ladi bunaqa akkaunt ko'rmaganimizga. O'zbekistonda qizlarning ichidagi eng katta akkaunt shu. Shumi? Sizdan kattasi yo'qmi? Yo'q. Bo'lsachi? 100%. Javobmi? Javob. Chiqadi ertaga sizdan qimmat ham. Chiqmaydi. Man tanishlarim bor. Chiqmaydi. O'zim beraman qimmat akkauntni. Nechta мифик, hop? 600 dan ziyod. 625 ta мифик ingiz bor ekan. Aniq akkaunt sizniki. Hop. Прокачка ga kelgan bo'lsak, 145 ta прокачка ngiz bor ekan, a? 75 tasi maksida Telegramda adashmasam. Shunaqa edi o'zi? Albatta. 100 tadan ziyod kelchat. Aniq sizniki akkaunt. Maniki. Nima ish qilasiz? Taniydiganlar kommentariyada yozib qoldirsin. Blogermisiz yo kattaroq odammisiz? Yo'q. Man sizni tanimas ekanman. Taniydiganlar deganingizga man sizni tanimas ekanman, misol uchun. Ko'rmaganman-da. Taniydiganlar ko'pda. 2 suyut 7 6 6 uchun hamma 2 suyut kilchatdan baland 5 6 qilingan, to'g'rimi? Chiqqan narsa olingan ekan. 0 dan plyus ketgan. Qancha pul tiqqansiz akkauntga? Ko'p. Hisoblamaganmisiz? Umuman. Umuman. Gapirgisi ham kelmayapti, o'zi bilinib turibdi. Ancha pul tiqib yuborganmiz deyman. Qancha bermoqchisiz akkauntni oxiri menga? 7,5 ming So'm. dollar. 7,5 ming dollar. Albatta. 90 kolleksiya. Ha. Akkauntingiz номер 1 bo'ladigan bo'lsa qizlarning ichida, nimaga sotmoqchisiz? Shuncha донат qilgansiz akkauntga. Hamma narsasini o'ynab chiqdimda, zerikib qoldim o'shanga. PUBG'danmi? PUBG'dan. Shunaqa akkauntda zerikdingizmi? Ha, chiqqan hamma narsani olavergansiz, olavergansiz, o'sha qiziq qolmagan. Hamma gap qilinadigan narsa qilib bo'lgansiz PUBG'da. 5800 beraman. Oxir akkauntiga. Zerikib bo'lgansiz baribir. Hamma ishni qilib ko'rgansiz, pulni ham tiqib ko'rgansiz, baribir foydasi bo'lmagan. Narx o'sha bo'ladi baribir. 6000 ga bering, mayli. 6000 beraman, akkaunt full manga o'tadi. Ertaga muammo bo'lmaydi. Резка tashlanmagan akkaunt. Toza hammasi. To'g'ri? To'g'rimi? Muammo bo'lmaydimi? Xo'p. Shunga o'xshagan akkauntlarni men Telegramda olib qolaman. Akkaunt 6000 ga rozisiz. Aniqmi? Xo'p, shunga o'xshagan.